Farg'onadan mijozlarimiz kelishdi. Грузовой разбортовка ni ko'rib, tekshirib, qabul qilishyapti. Assalomu alaykum, zo'r kuni obunachilari. Mana Farg'onadan Bahrom akam keldilar. Bularga грузовой балансировка, разбортовка 80 tonnalik domkrat qilib berdik. Aka, o'zingizni fikringizni ayting, qanaqa bo'ldi? Yaxshi, arzon, sifatli mahsulot. Tavsiya qilaman. Xolos. Birga hamkorlik qilishni mana boshladik, xudo xohlasa oxirigacha olib boramiz. Xolos. Aka, xayrli, barakatli bo'lsin. Ishlar rivojini bersin. Sizlarga omad tilayman. Rahmat. Kimga shunaqa avtoservisga uskunalar kerak bo'ladigan bo'lsa, bizga aloqaga chiqaveringlar. E'tibor uchun rahmat. Salomat bo'ling.